Tasavvur qilyapman. Anoga qiyin bola. Bizni uyimiz buzib ketdi hozir. Ye. Vay chortlar. A yo'q, bu yerda pul. Qatillashdi dedim. Ha yo'q. Ne? Ye, loot nima qolib ketyapti mana bu yerda? Ha? Meniki emas, o meniki. O'xta ya. Ye, menimcha bu, ey. Uchuvimiz ham lootimiz yurdi, ami. Nega biz odam emas bizni? Sizni nima qilib bizga ham aytadi? Lootnomasi kerak edi menimcha, botlar. Vay, nega meni lootladi?